Assalomu alaykum. Qisqa tanaffusdan so'ng abituriyent bilan suhbat ko'rsatuv va yana sizlar bilan birga va bu safargi mehmonimiz Egamberdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Xush topdim. Xo'p, sizni ko'rganimizdan xursandmiz va taklifni qabul qilganingiz uchun rahmat. Bugun siz bilan juda ko'p mavzular haqida gaplashamiz va ayniqsa siz ijtimoiy ishlarda, ya'ni targetda ichki ishlarda faol insonlardan biri bo'lganingiz uchun sizdan aynan mana shu mavzularga oid ko'proq savollar so'rayman. Undan oldin o'zingizni tanishtirsangiz. Avvalambor assalomu alaykum hammaga. Mening ismim Mirzajonov Egamberdi. Yoshim 17 da. Toshkent shahrida tug'ilganman. Targetda 1 yildan beri o'qiyman. Aha, xo'p, 1 yil. 3 ta so'z bilan ta'sirling qanday bo'ldi? Birinchi so'z fantastik. Bu o'zingiz bilsangiz kerak, juda ko'p tadbirlarga bog'langan so'z. Va bilimga boy. Va nasam bo'ladi. Personal development dedi-yu. Shaxsiy rivojlanish. Shaxsiy rivojlanish. Shunaqa so'zlar bilan ta'riflash mumkin. Ingliz tilida so'z ishlatganingiz uchun inglizcha savol sizga. Ya'ni ingliz tiliga oid savol. Xo'p, qanchadan beri o'rganyapsiz va qanday hozir natijalar? Ingliz tilini oldin pre-intermediatgacha borganman, boshqa o'quv markaziga. Va bu yerga kelganimdan keyin A darajasiga yetdim. 1,5 yilcha o'qiganman. Hozir ancha yaxshi. IELTS. Juda ham ko'pchilik hozir darda IELTS bo'lib qolgan, buni tushunish kerak. Va bilamiz, mock examlar bo'ladi, IELTSga topshirguncha. Natijalar qanday chiqyapti? Natijalar yaxshi hozircha. Yaqinda yana mockga kirib chiqdik. O'zimiz targetda bo'ldi. Xo'p, javobi endi 3 kunlarda chiqib qolsa kerak. Bundan oldingi natija necha chiqqan? IELTS shkalada 6 chiqqan adashmasam. 6 zo'r. Yaxshi, bosasiz bu yerga. Xo'p. Sizga misol qaysi savolni berishlarini xohladingiz? Ya'ni o'zingizda shunaqa bir ani bo'lganmi, bir o'ylab ko'rganda misol uxlashdan oldin men ham ko'pincha o'ylayman, kimdir menga mana shu savolni qachondir bersam, bunaqa javob berardim degan. Yo'q, unaqa savol yo'q. Chunki har xil nima xil savol kutsa bo'ladi. Hech o'ylab ko'rgan ekanman. Unaqa savol bersa yaxshi bo'lardi dedim. Juda yaxshi. Unda savolni eshiting. Xo'p, mana targetda ichki o'sha eventlarida deymiz, boshqa bir tadbirlarda faol insonlardan biri sifatida bu sizga qanday manfaat beradi? Manfaat? Qanday manfaat beradi? O'zim uchun nima bo'ladi? Boshqa savol bering. Xo'p, bundan sizga nima foyda demoqchiman? Foyda bildim, foyda nima foyda? Foyda o'zimni quvnoq qilish uchun bir xil payt hamma bir xil odamlar xafa yuradi, bilmadim nimaga. Menga unaqa yurish yoqmaydi. Hamma aytadi, o'rtoqlarim ham nimaga har doim kulib yurasan? Nimaga unaqa quvnoqsan? Bilmadim. Xafa bo'lish bo'lmaydi deb aytaman. Bilasizmi, bir qiziqarli fakt eshitganman. Endi bu haqiqatmi yo'qmi bilmayman, prosta eshitganman bu narsani. Ya'ni juda ham ko'p problemasi, juda ham ko'p shunaqa muammosi bor insonlar odatda o'zini xursand qilib yurishga harakat qiladi deyishadi. Bunga qanday qaraysiz? To'g'ri, lekin-da. Tushunarli. To'g'ri. Xo'p, sizningcha eng katta muammo nima hayotda? Eng katta muammo? Eng katta muammo bu xafa bo'lish. Juda yaxshi. Xo'p, mana shunday eventlar haqida gaplashaylik. Keling, buni o'sha tashkiliy ishlari o'zi qanday tartibda olib boriladi? Deylik, aynan sizning qatnashuvingiz bilan nima o'zgaradi yo qatnashmasangiz nima o'zgaradi? Qatnashmasam nima o'zgarishini bilmadim, lekin qatnashganimda juda ham qiziq o'tadi deb o'ylayman. Siz uchun? O'zim uchun. Yo, boshqalar uchun, faqat o'zim uchun emas. Va boshqalar ham sezsa kerak, anaqa bir xil payt san kelmasang o'tmaydi. Tadbir kelmasang bo'lmaydi. Yoshlar ittifoqiga ham borganimda tadbirlarni uyushtirganmiz, uyushtirardik. O'shanda ham har bir tadbirga chaqirib, o'zim
uyushtiradim de. O'sha haqida gapirib bering, qanday bo'lgan yoshlar ittifoqiga qanday borib qolgansiz, nima bo'lgan keyin? Yoshlar ittifoqida birinchi maktabda sardor bo'lganman, bosh sardor. Qachon bo'lgan bu? 8-sinfda bo'lganman. Keyin bir 9-10 ga o'tganimda, 10-sinfga o'tganimda tuman, yangi hayot tumani yoshlar ittifoqi bosh sardor bo'ldim. Hozirda faoliyatimni tugatdim chunki o'qish. Ko'pchilik yoshlar ittifoqida yurish, a'zolik, ular bilan birga nimadir qilishni deylik, yugurdaklikka tenglashtiradi. Bunga munosabat qanday? Bitta yoshlar ittifoqida yurganimda bitta so'z eshitgandim hokimimizdan. Hokimimizdan to'g'ri. Yaxshi. Yoshlar ittifoqiga yoshlar ittifoqida qatnashish bu sizga hech narsa bermaydi. Lekin ko'p narsa beradi. Shunaqa degandilar. Buni mag'zini o'zi chaqib olasiz degan bo'ldi. Bo'ldi. Menimcha tushundingiz. Juda zo'r. Xo'p, qarang, bir narsa esimga tushib qoldi. Biz adashmasam shu qishda Zominga borganimizda dam olishga bunda birga edingiz va o'sha ovoz orqali musiqa what did that nom nima edi? Beatbox. O'sha narsani qayerda o'rgangansiz? Uyda. Mana shu hozir videosi chiqadi do'stlar. Ko'rishingiz mumkin. Batalma. Ya'ni deylik, mana shuni o'rganmoqchiman degan inson nimadan boshlash kerak? Mashina o'rganmoqchiman degan inson birinchi qiziqish kerak. Ya u o'zi o'rganish istagidan keyin qiziqadi-ku, to'g'rimi? To'g'ri. Aha, keyin birikda video ko'rgandan keyin uni oddiy emas, bu birinchi rosa ko'p qaytarish kerak uni. Bir-ikki haftalab bitta masalan bochka mana. Mashina o'rganish uchun ham bir hafta ketishi ham mumkin. Sabrli bo'lish kerak, demakmi? Juda ham sabr kerak. Aha. Va va sabr, yana sabr. Bu yoqqa tinmay harakat qilsa bo'ldi, erishadi. O'zingizga so'z o'rgangansiz. O'zimmi? O'zim bilmay sanamaganman. To'g'ri. Deylik, 1 yilcha vaqtingiz ketdimi? 1 yilcha, yo'q, 1 yil emas, bir 5 oycha vaqtim ketdi. 5 oy. Va biz jonli eshita olamizmi hozir? Qisqacha bo'lsa. Hali mana videoda biz katta metrajini ham qo'yamiz, xudo xolasa. Xo'p, bu juda zo'r. Bunga men o'zim ham qoyil qolaman. Ikkinchisi o'sha tadbirlardagi boshlovchilik deylik. Tipi shunaqa, olib borish. Qiziqishingiz bormi bu narsaga? Albatta bor. Har bitta tadbir bo'layotganda o'zim boshlovchi bo'lish juda ham qiziqaman. Va Yoshlar ittifoqida ham bo'lganimda tadbirlarni o'zim olib borganman 4-5 ta. Aha. Biz men juda ko'p yoshlarga duch kelaman o'zimizning tengdoshlarimizga. Qanday qilib hayajonni anaq qila olasizlar, nazorat qila olasizlar? Qanday qilib shu gapirayotganda gapingiz esingizda chiqib qolmaydi? Shunaqa gaplarni juda ko'p aytadi. Men bilmayman bu narsani. Kitob o'qidingmi? Siz qanday nimadir deysiz? Hayajon bu hayajon bilmadim, o'zingiz yo'qib ketadi. Ko'p sahnaga chiqsangiz, ko'p hamma ko'zi sizga qarasa va ko'plab tadbirlarda ishtirok etsangiz, hayajoningiz yo'qib ketadi. Men ham birinchi boshda sahnaga chiqqanimda, birinchi boshlovchilik qilganimda oyoqlarim qaltiragan. Rosa hamma sizga qarab turibdi, siz bironta so'zni aytmoqchi bo'lsangiz, esingizdan chiqib ketadi. Nima aytmoqchi bo'lsangiz, hammasi ketadi. Boshqacha bu.
Da, bu benim başımdan o'tgan. Maktab davrida adashmasam 6-sinf edim yoki 7-sinf. Chiqarib qo'yishgan o'rtaga, davayti. U paytda biz mana narsalar bo'lardi. Bir ma'lum bir fanning oyligi bo'lardi. Har oy qaysir fanga ajratilgan bo'lardi. Adashmasam geografiya edi o'sha oylik. May oyi va menga shu geografiyadan bir tadbir qilishni boshlovchilikni berib qo'yishgan va eng qizig'i men ssenariydan xabarim yo'q, o'sha kuni qo'limga tushgan ssenariy. Va o'sha meni birinchi anaqa bo'lgan va shundan keyin qiziqib qolib, chunki uddalaganman, ko'pchilik qarsakchilik. Keyin qiziqqanman. Sizda mana shu narsaga kirib qolish jarayoni qanday bo'lgan? Deylik, boshqacha. Prosta qiziqish o'zi bo'lganmi yoki qandaydir holat sabab bo'lganmi? Bitta holat sabab bo'lgan. O'sha bir kun qanaqadir tadbir edi. Maktabda emas, jurnalistika aniga borganimda, to'garaga borganimda, bitta Boburning roli tushib qolgan, bittasiga tushib kelmagan. Ssenariy yodlamaganman. Va nima qilishdim deganda, menga qog'oz tutqizib qo'yishgan. Bir ator qog'ozda ssenariy, shuni yodlab chiqasan degan, bir soatim qolgan. Chala pulcha yodlab, sahnaga chiqqanman. Va muxlis qanaqa muxlis? Anaqa. Tomoshabinlarning reaksiyasini ko'rib yoqqanini bilganman i undan keyin sahnaga chiqishdan qo'rqmaganman. Tushunasiz ham bo'ladi. Ssenariy yodlamasdan chiqamanda. Shu anamga chiqarib qo'yishgan. O'zim ham bilmaganman to'g'risi. Eng katta masshtabdagi tadbiringiz qaysi bo'lgan? Masalan, siz qatnashgan yoki qaysi ramanda ishtirok etgan yoki boshlovchilik qilgan deymizmi? Eng katta masshtabdagi yoki deylik, hokimiyat darajasida bo'lganmi yoki respublika darajasidami? Eng katta tadbir shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayev o'zlari uyushtirgan tadbir bo'lgan anda skverda. Jahongirga salom. O'sha O'zbekistondagi eng katta sahna qurilgan kutubxonani oldida. O'sha eng katta ishtirok etgan, volontyor bo'lib ishtirok etganmiz. O'sha eng katta tadbir bo'lgan. Volontyorlik ham hozir alohida bir tendensiyaga aylanib qoldi va u foydali juda. Ayniqsa chet elga o'qishga kirmoqchi bo'lsangiz, volontyorlik orqasidan erishgan sertifikatlaringiz bu juda ham katta foyda beradi. Bu tabiiy. U yerda nima vazifa bajargansiz? Bizga shu haqida gapirib bering. Bevosita shahar hokimiga aloqador bo'lgandan keyin, demak, bu albatta katta masshtabda bo'lgan. U yerda qanaqa tadbir bo'lgan, qachon bo'lgan? 1 yil, 2 yil oldin bo'lgan. Nimaga bag'ishlangani esimda yo'q. Lekin juda ham katta tadbirligi esimda. O'sha yerga bolalar bilan borganmiz. Yosh ittifoqidagi bolalar bilan va bejiklab berishgan volontyorlik. U yerda odamlarga juda ham katta masshtabda bo'lganda. O'shanga odamlarga qatga borish qatta, o'zimiz birinchi yotib chiqqanmiz. Qatta nima bor? Nima bo'ldi qatta? Har xil tadbir bo'ldi, har xil joyda. O'shanda odamlarga ko'rsatib, qayerda, nima, shunaqa. Juda zo'r. Xo'p, endi bevosita yakuniy qismga o'tsak, ya'ni kelgusidagi maqsadlar va bu yo'lda nimalar qilyapsiz? Kelgusidagi maqsadlar albatta hamma odamning oliy maqsadi bor. Allohni rozi qilish. Kichkina-kichkina orzulardan birinchi institutga kirib va o'z biznesimni boshlamoqchiman. Shu ota-onam rozi qilib. Aha, bizga konkretni detalni ayta olasizmi? Qaysi universitet, qachon kirmoqchisiz, qanday qilib? MJC Singapurskiy kirmoqchiman. Nimaga yozib qanday qildim? Aha, bu yo'lda ingliz tilini o'rgandingiz. Ya'ni qaysi darajada o'rgandingiz va bu yetarli menimcha. Yetarli. Va masalan, nima uchun aynan bu universitet tanlaganingiz? Bu universitet bilmadimmi, hamma shunaqa savol beradi. Yaxshi universitet obro'si bor. Chedel universiteti. Biznes Westminster. Westminsterga to'g'risini aytsam, matematikaga qatnamay qo'ydim. Eng katta muammo. Shu
Endi aytsak kim kiradi desa men aniq bitta javob ayta olaman. Matematikani bilmaydiganlar kiradi. Chunki matematikani bilganda Westminster'ga kiradi. Zo'r o'tdi, udar javob. Okay, men sizga omad tilayman. Bu yo'lda hozir deylik nima qilyapsiz aynan mana shu biznes boshlash uchun? Qanaqa biznes edi o'zi? O'quv markazi ochmoqchiman. O'ylaysizmi misol deylik bungacha qanchadir yil o'tadi-yu deylik 5 yil minimum mayli. 5 yil. 5 yil davomida o'quv markaz biznesi hamon bozorda tirik qolishi va siz yangi bo'lib kirib kelsangiz yana o'zingizni bir o'rningizni egallab olishguncha vaqt undan ko'ra deylik xususiy maktab, xususiy universitet yaxshi emasmi? Mana sizga retorik savol. Albatta, faqat o'quv markazi bilan cheklanib qolmayman, xudo xolasa. Start. Yes. Keyin boshlab o'tgan juda ham sabrliman. Aha. Va o'z maqsadim sari har doim olg'a yurishga o'rganganman va unga erishaman. Bosing, siz erishasiz, men ishonaman. Va shunaqa bir tengdoshlarimiz bor. O'zimizning tengdoshlar, biz o'zimizdan katta inson yasab olganmiz. Yoshlar, siz buni qiling demaymiz. O'zimizning tengdoshlar, deylik sinfdosh, kursdosh boshqa. Ularga nima degan bo'lardingiz? Deylik, prosta hayotiy bir nimadir, motivatsiya. Bo'lishi mumkin. Yo, motivatsiya bo'yicha unchalik usta emasman. Lekin o'zim tengdoshlarimga yetib qolaman. Va bu yaxshi o'qish kerak. Birinchi o'rinda o'qib, institutga kirib, yana o'z maqsadlarga erishish bu shart, chunki to'g'ri bu gapni sandan ham kattalar gapirgan. Aql o'rgatma deyish mumkin, lekin to'g'ri, menga ham kattalar gapirgan. U to'g'ri, shuning uchun gapirolmayman yana. Ya'ni xo'p, bu qilish kerak bo'lgan narsa bo'ldi, tamam. Bu to'g'ri, ming kishi gapirgan. Hozir bu ham gapiradi, men ham gapiraman. Men yana aytaman, o'qish kerak. Lekin bu qilish kerak bo'lgan aniq narsa. Bu sizga qanday foyda berishi esa albatta maqsadingizga bog'liq. Va mana shu bir aniq bir yo'nalishni aniqlab olgandan keyin, men shu yo'ldan ketaman degandan keyin, bu yo'lga shunchaki o'qib borish kerak, tamam. Shu demoqchi. Blogerlik haqida nima deysiz? Masalan, ko'pchilik sizni bloger deb o'ylashadi. Shu haqida menga fikrlar keldi. Ha, to'g'ri. Maktabda ham targetda yettinchi sinf, sakkizinchi sinflar so'rab qolishdi. Qizlar. Yo'q, qizlar emas, bo'ldi. Bloger bo'lganmisiz? Kuldim, yo'q, bo'lmaganman deb aytdi. Lekin oldin rosa qiziqqanman. Bu soha deyiladi, nima deyiladi? Sohada, soha. Deylik shu yo'nalishga. Shu yo'nalishga juda ham qiziqqanman va o'zim bir nechta video olganman Instagramda. Instagramga joylab borganman. Albatta, juda ham ko'plab. Juda ham ko'p qo'llab-quvvatlashlar bo'lgan. Va 9-sinfmi yetganda bo'l degan berdi, o'zingni bos. O'qish kerak, institutga kirish kerak degan miya. Mana boshlaydi yig'ishlar. Keyin hamma videolar o'chib ketgan. Katta rahmat aytaman sizga. Taklif qabul qilganingiz uchun rahmat. Va o'ylaymanki, siz o'z maqsadlaringizga erishasiz va bu yo'lda qattiq harakatdasiz. To'xtamaysiz, charchamaysiz. Suhbat uchun rahmat. Sizga ham rahmat taklif qilganingiz uchun. Hammaga omad. Bu kanalga obuna bo'lib qo'yamiz. Like, kommentar yozamiz. Hammaga rahmat. Ana blogerlik. Katta rahmat.